Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, ham yangi obuna bo'lish uchun so'rayman. Bugun Namangandan me'morimiz bor. Ismingiz nima edi? Bahrom aka, 1989-yilgina bulada hozir disk churra paydo bo'lgan MRT'si bering. Mana MRT qog'ozlari bor, MRT'ga tushganlar. Mana shu joyda L455 sohasida ko'rsak bo'ladi. Diskda to'g'ri kelganda mana bitta ozgina chiqish paydo bo'lgan, mana bitta mana ko'rib turibdi. Ko'rdingizmi? Boshqalardan farq qiladi, mana bu oldinga chiqib qolgan. Buning uchun L455 da L5S1 da 2-3 mm grijalari bor. Ko'rdik hozir slinkalarini, eng holatlari o'sha oyog'i oldi tarafiga beryapti hozir bo'ladi. Mashinada uzoq o'tirib, o'rnidan turganda yurish qiyin bo'ldi. Qarangchi to'g'ri. O'shaning uchun hozir lechenani boshlaymiz bo'ladi. Uju bilasizlar, 3 kun bo'ladi lechenamiz va o'sha proseduralarning barchasi tugilgandan so'ng akamizdagi o'zgarishlarni o'zlari aytib o'tadi. Ya'ni do'stlar, sizlarga bizani manzaramiz yoki trigonometriyalarimiz kerak bo'lsa hammasini qoldirib o'taman. Albatta kelib bemalol murojaat qilib yotishga joylarimiz bor, bemalol davolanishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz proseduralarni boshladik. Akamizning proseduralarini tugagandan keyin barcha o'zgarishlarni o'zingizlar batafsil ko'rib o'tasiz. Bellar qotib ketgan albatta. Manual terapiya juda ham foydali. Buni shunchaki kelib ham olish mumkin. U aynan grija bo'lish shart emas. Qon bosimlariga juda ham foydali. Bel og'riqlariga, barchasiga juda ham foydali deb hisoblanadi. Shuning uchun manual terapiyani olib turishni maslahat beraman. Yon boshlaymiz. Do'stlar, mana yangi grija bo'yotgan insonlarga maslahatlarimiz, albatta grija ozgina belingiz yoki oyog'ingiz bo'ksangiz bilan og'rishi boshladimi, bu grija bo'ladi. Tezroq vrachga murojaat qiling. Agar bo'shlash. Qancha vaqtni o'tkazadigan bo'lsangiz, bu tepaga qarab yotamiz. O'zingizning sog'ligingiz uchun minus bo'ladi. Nimaga deganda og'riqlar kundan kunga kuchayib ketaveradi. O'shaning uchun do'stlar, albatta tezroq murojaat qilib, kunini vaqtini o'tkazmasdan lechenalarni olishimiz kerak. Manual terapiya qilganimizda barcha o'sha suyaklarimiz hammasi qirsilab chiqiladi va ochiladi, o'raladi. Mana Namangandan me'morimizni manual terapiyalarni tugatib, barmoqlardan osib ertangi o'zgarishlarni hammasini yana sizlarga ko'rsatamiz. Endi barmoqlarni olamiz hamda mana bu yerga osamiz hozir. Shu osgan videolarimizni ham sizlarga hozir batafsil ko'rsataman. To'rtta. Mana akani hozir osib bo'ldik, mana yotibdilar. Aka, jarayon qanaqa bo'ldi? Mana misol uchun ozgina baribir baqirdingiz-ham. Lekin tushganingizdan keyin mana oyoq sekin qo'yib yuboryaptimi? Albatta, osib kelincha og'ritgan bo'lsa, osilgan paytda og'rib turadi, keyin qo'yib yuboradi, to'g'rimi? Hozir endi hech qatingizda unaqa og'riq kuzatilmayapti. Yaxshi, hozir mana yotishingiz yaxshi. O'sha chotingizdagi og'riq ham sal ketgandaymi qanaqadir nazaringizda? Sal yaxshi. Mana hozir hurmatli bemorlar, unaqa osganda unaqa qattiq og'riq bo'lmaydi. Barmoqlari ham mana yaxshi. Hozir uje o'zingiz kelib qoldi. Qimillatib ko'ring. Ana hammasi yaxshi mana. Mana hurmatli obunachilar, hozir akamizni ikkinchi Namangandan kelgan akamizni ikkinchi protsedurasini boshlaymiz. Hozir o'sha ularni chot qismi bilan bel qismida og'riq bor edi. Uje birinchi lechenadan keyin
Burada hazır çat kısmındaki ağırlık sal kema yaptı. Ne var bugün ne etince? Ağırlık sal kema yaptı. Nispeten yürüyüşüz yapsın da. Yani hazır ben işte. Lakin birizde ağırlık var ha hazır. Yani ikinci prosedürlerine koyarız. Uzile korusuyla üçüncü prosedürlerine gittik koyarız. Şu an hiç olmadan fikirlenken belli de şu katı koyan konuyla, trombo koyan konuyla ortaşı gelmemizden ki sirkülasyon yapsınlarında sizde konuyla. Şu an ne ikiyken ahırı bir xulosani yana bitta aytib beramiz. Ertalab ham mana kechqurun bilan nima bo'lganlarini ertalab bitta aytib beradi. Xudo xolisa o'shandan keyin bularga 3-chi protsedurani qilamiz. Hozir manual terapiya bilan o'sha osishimizni sizlarga batafsil ko'rsatib beraman. Hurmatli obunachilar, hozir bularni belgilariga boy mas'ul qo'ygan edik. O'sha mazni hozir salafan paket bilan yopib o'rab qo'ygan edik, u qizdirgan. O'sha qizdirgan mazimizni hozir salafan paketini olib tashladik. Endi manual terapiyasini boshlaymiz. Manual terapiyada har doim aytib o'tganimdek, mana shu siqilib qolgan nervlar barchasi qo'yib yuboradi, suyaklarimiz hammasi qo'yib yuboradi. Yon boshlaymiz. Keyin manual terapiyani to'g'ri usulga solish kerak, shunga ham ahamiyat berish kerak. Manual terapiya qiladigan insonlar ko'p, lekin to'g'ri usulga solib qiladigan insonlar kam. O'shaning uchun albatta tepaga qarayotasiz. E'tiborli bo'lib to'g'ri usulga solib qila oladigan manualistligi manualga qildirgan yaxshi. Ayniqsa mana shu bo'yindan tortgan paytlarda bo'yin qismi ochilish kerak bo'ladi. Ochildi mi hozir? Ana hurmatli tomoshabinlar, ikkinchi marotaba akamizni osishimiz. Sikka. Oyam aytib o'tdi, faqat og'riq barmoqda bo'ladi, u ham osib bo'lganimizdan keyin sekin qo'yib yuboradi. Baqirganlariga qo'rqish shart emas. Shunaqa narsalar bo'lib turadi. Mana hurmatli bizani obunachilarimiz, bizani tomoshabinlarimiz, hammangizga yana bir bor assalomu alaykum, chunki bugun yangi kun. Mana o'sha Namangandan edi. Ismingiz nima edi? Bahrom. Shunaqami? Bahrom akamni oxirgi rechenalari bugun 3-chi marotaba rechenalari. Kecha 2 marotaba rechena qildik, bugun 3-chi marotaba rechenalari. Hozir manual terapiya qilamiz. Mana hozir belari ancha kechamizda ochilib, hozir oldilariga berayotgan og'riqlar ozgina ketib yengillashdi, lekin faqat bellari og'riq qolgan. Bellardagi og'riq ham hozir hijoma qilganimizda ketadi. Nimaga deganda bellarida yallig'lanish bor hozir bo'ladi, hamda o'sha quyuq qonlar yig'ilib qolgan, qon aylanishi buzilgan. Shuning uchun hozir hijoma qilganimizda albatta bu qonlarni biz sug'urib olib tashlaymiz. Keyin aytmoqchi bo'lganim, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishi, video boshqalarga tarqatish uchun albatta like bosishni unutmaysizlar, hamda keselda bemalol davolab berishimiz mumkin. Diskuchurasi sizni qiynasa, nomerni qoldirganmiz, mana shu nomerdagi bemalol qo'ng'iroq qilib yordamchimizga navbatga yozilib kelishingiz mumkin bo'ladi. Lechenalar qanaqa bo'lishini yordamchimiz tushuntiradi. Yomon bo'lsa olamiz. Bellarini ochamiz, mana tirsillashini ko'ryapsizlar. Kechadan beri ancha o'rganib qoldi bellar. Yaxshi ochilyapti. Ana bo'lmasa, tepaga qarab olamiz. Ko'p videolarda aytib o'tganman, yana aytib o'taman, manual terapiya juda ham yaxshi narsa. Bu manual terapiyani albatta o'zingizda diskuchurasi bo'lmasligi uchun yoki oldin diskuchurasidan og'rigan bo'lsangizda davo topgan bo'lsangiz, endi diskuchurasiga boshqa chalinmasligi uchun bilasizlar, diskuchurasi misol uchun qaytaraveradigan narsa, og'riq ko'tarsangiz, boshqa diskuchurasi bo'lmasligi uchun manual terapiya olib yursangiz bo'ladi. O'zimiz 10 kunlik kurs qilib berishimiz mumkin. Keyin narxlarimiz ham bunaqa qimmat emas, ko'pchilik
disk çorbasından azar çekken insanlar kub çaylığı varıp kub reçeneler alışadı. O şu pürüz harflerden kıynakışken bana döşen için arka kımmetmez müracaat kırışıya mümkün buradı. Hazır bulan oyalarını bağlayınız elbette. Kendisi yani parmağın alışışımızı sırayla kursatıp ötemiz. Bana kumandaya aboneciler 3. Marotu Bakanınızı asış cariyonunu tamaşa kılısını bize başladı. Bana hazır bulanı parmağınlar razgını uğratı. Şimdi 3. tezir asıp yerişimiz gerek. Şimdi hızır ağacını versin. Son bir asılış, son bir hayecan, son bir ağırlığına böyledi burada. Ben hayat beni asılışkıya mençe organik oldu. Ne bekledi seni keçi burada daha mucudu yani küçülüydü. Bakır odalı kuskanımızda bugün o şey bakırışlar yok. Ayrıca ozu bize dostla elbette hicamını başlayalımız. Birlerden hicamı. Son bir prosedürü, ben şu prosedürü denkken. Barcha protsedurlarimiz tugadi hamda akamizni uylariga ruxsat beramiz 10 kundan keyin esa yana bir bor kelib bizda davolanib barcha og'riqlardan foyda bo'ladi xudo xolasi. Hozir albatta hijomadan keyin hijomani ham o'zingizga ko'rsatib hijomadan keyingi holatda ham albatta akamiz sizga yetib o'tadi. Nima bo'lgan, nima o'zgarish bo'ldi, kechadan beri qanday o'zgarish bo'ldi. Keyin kelganlarda esa obshiy hamma o'zgarish yetib o'tadi. Demak, bonkalarimizni qo'yib boshlaymiz hamda hijomoni bo'lganlaridan so'nggi o'zgarishni aytib o'tadi. Barhoya hurmatli tomoshabinlar, mana bugungi protseduralarni hammasini tugatib, Namanganlik akamizni barcha rejalarini tugatib bo'ldik. Hozir bilinglar, ozgina achishib turibdi bo'ladi, lekin bu achishib ketadi hijomaniki, buni bilasizlar. Lekin kechagi ertalab kirib kelganingizdan hozir o'zgarishimi bo'ldi? Yaxshi, shu og'riqlar qolib endi. Chotingizga berayotgan og'riq kamaydi? Kamaydi. Bir tomonda ozgina qoldi endi. U keyingi 10 kunda edi. Keyingi 10 kundan keyin xudo xolisi yaxshi bo'ladi. Tavsiyalar qanaqa, nima deysiz endi bemorlarga? Yaxshi, kelsin, davolansin. Kelsa xudo xolisi effekti bo'ladi. Effekti bor. Mana shu bir kecha yotdilar, bir kun shu kunning ichida hozircha o'zgarish yaxshi. Endi 10 kundan keyingisi xudo xolisi hammasi Allohdan barcha og'riqlarni qoldirib berishga harakat qilamiz. Aka, xudo xolisi o'zingizni asrab turasiz, 3 kun yotib turasiz, keyingi jarayonlarni 10 kundan keyin yana davom ettiramiz. Hozircha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar ham bemalol tashrif buyuringlar, kelinglar, davolaninglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan mutaxassis Zuhriddin Salohiddinov hamda bemorimiz Namanganlik Bahrom aka bo'ldilar. Keyingi videoda ko'rishguncha